bugungi darsimizda estrogen haqida gaplashamiz estrogen ayollarning asosiy jinsiy garmoni hisoblanadi lekin avvalgi videolarimizda aytib o'tganimizdek u erkaklarni organizmida ham sintiz bo'ladi ya'ni erkaklarni organizmida testosteron garmonidan aromataza fermenti ta'sirida estrogen hosil bo'ladi ayollarda esa estrogen asosan tuxumdonlarda ishlab chiqariladi shu bilan birga testosteron oz miqdorda buyrak usti bezlarida ko'krak bezida hamda teri osti yog' qatlamida ishlab chiqariladi bundan tashqari homiladorlik vaqtida estrogen yo'ldosh tomonidan ham ishlab chiqariladi lekin tuxumdonlar estrogenni ishlab chiqaruvchi asosiy a'zo hisoblanadi bunda gipofiz bezi follikul stimullovchi garmonni hamda lyuteinlovchi garmonni ishlab chiqaradi hamda follikul stimullovchi hamda lutiinlovchi garmon ta'sirida tuxumdonlarda bitta tuxum hujayra yetiladi va keling doskamizga bitta follikulni rasmini chiqarib olamiz demak mana bu bitta follikula uni tashqi tomonida teka hujayralari joylashgan bo'ladi va ushbu tekka hujayralarning ostida mana bu yerda granulyoz hujayralar joylashgan va keling bu yerga granulyoz deb yozib qo'yamiz granulyoz hujayralar hamda mana bu yerda bitta tuxum hujayra hamda uni atrofidan o'rab turuvchi yaltiroq pardani ko'rishingiz mumkin demak yuqorida aytib o'tganimizdek lutseinlovchi hamda follikul stimullovchi garmonlar tuxum hujayrani shakllanishida ishtirok etadi bunda lyuteinlovchi garmon ta'sirida tekka hujayralarida androgenlar hosil bo'ladi va ushbu androgenlar granulyoz hujayralariga o'tadi va follikul stimullovchi garmonning ta'sirida granulyoz hujayralarida testosterondan ya'ni androgenlardan estrogen hosil bo'ladi hamda ushbu hosil bo'lgan estrogen qon oqimiga chiqariladi va ushbu qon oqimi orqali turli a'zo va to'qimalarga yetkaziladi va keling bu yerga chiziqlar orqali ushbu estrogen garmonini turli a'zo va to'qimalarga yetib borishini belgilab qo'yamiz keling endi estrogenni ta'sir mexanizmini ko'rib chiqsak lekin bundan oldin doskamizni biroz tozalab olaman ya'ni bizga endi kerak bo'lmaydigan rasmlarni va yozuvlarni olib tashlayman demak yuqorida aytganimizdek qon oqimi orqali estrogen garmoni organizmning ma'lum bir hujayrasiga yetkazildi deb tasavvur qilaylik demak ushbu estrogen ham steroid garmonlar qatoriga kirganligi tufayli ushbu estrogen garmoni hujayraning membranasidan erkin sitoplazmaga o'ta oladi va bunda estrogen sitoplazmaga kirgandan so'ng hujayrani ichidagi oqsillar ya'ni retseptorlar bilan bog'lanadi va bu yerda estrogen retseptor kompleksi hosil bo'ladi ushbu estrogen hamda retseptor kompleksi endi hujayraning yadrosini ichiga kiradi va hujayrani yadrosida joylashgan dnk ga ta'sir ko'rsatadi ya'ni ushbu kompleks mana bu dnk ni ma'lum bir qismidagi bog'larni uzadi va natijada bu yerda dnk ning qo'sh zanjirini ma'lum bir qismi ochiqlanib qoladi va ushbu ochiqlangan sohadan endi ma'lumot o'qiladi hamda informatsion rnk hosil bo'ladi ushbu informatsion rnk yadrodan tashqariga chiqadi hamda sitoplazmada joylashgan ribosomalarga yetib boradi hamda endi informatsion rnkdan ma'lumot o'qiladi va ushbu hujayrani ichida oqsil sintez bo'ladi va aynan mana shu yo'l orqali estrogenni biologik effekti namoyon bo'ladi keling estrogenni mana shu biologik effektlarni ko'rib chiqamiz ya'ni estrogenni organizmga qanday ta'sir qilishini o'rganamiz birinchi bo'lib erkaklarga to'xtalib o'tamiz yuqorida aytib o'tdikki aromataza fermenti ta'sirida erkaklarning organizmida ham estrogen hosil bo'ladi va ushbu estrogen ta'sirida urug' uh, hujayralarini yetilish jarayoni sodir bo'ladi shu bilan birga estrogen testosteron bilan birga erkaklarda libido yoki jinsiy mayilni oshiradi endi estrogenni ayollarning organizmiga ta'siri haqida gaplashamiz demak yuqorida aytib o'tganimizdek estrogen ta'sirida tuxumdonlarda tuxum hujayrani yetilish jarayoni sodir bo'ladi shu bilan birga estrogen ta'sirida ayollarning reproduktiv tizimidagi a'zolarda ya'ni bachadon hamda bachadon nayda silliq mushaklar rivojlanadi ya'ni estrogen ushbu mushaklarni rivojlanishiga olib keladi bundan tashqari estrogen ta'sirida ayollarning tashqi jinsiy a'zosi rivojlanadi hamda shakllanadi va keling bu yerga tashqi jinsiy a'zoni shakllanishi deb yozib qo'yamiz demak estrogen ushbu a'zolarni shakllanishiga olib keladi ya'ni homiladorlik vaqtida homilani organizmini oladigan bo'lsak erkaklarni ham ayollarni ham jinsiy tanosil a'zolari bitta o'tmishdosh tuzilmadan shakllanadi va aynan mana shu estrogen garmoni tufayli qiz bolalarda qizlarning tashqi jinsiy a'zosi shakllanadi shu bilan birga ayollarning ko'krak bezlari ham aynan estrogen garmoni ta'sirida shakllanadi va kattalashadi bunda estrogen ta'sirida ko'krak bezlarida yog' to'qimasini miqdori ortadi shu sababli u hajm jihatdan kattalashadi ko'krak bezlarida yog' to'qimasini ko'payishi bilan birga estrogen ta'sirida yog' to'qimasi ayollarning son sohasida ham ıı, to'plana boshlaydi ya'ni ayollar tipi bo'yicha yog' to'planadi va ko'rib turganingizdek ayollarda aynan estrogen garmoni tufayli ayollik sifatlari yaqqol namoyon bo'lmoqda demak yuqorida aytib o'tganlarimizning barchasi bu estrogenni reproduktiv tizimga ta'sir edi endi uni noreproduktiv ta'sirlari haqida ham qisqacha gaplashib o'tamiz va birinchi navbatda estrogenni qondagi xolesterin miqdoriga ta'sir etishini ko'rib chiqamiz estrogenni xolesteringa ta'sirini gapirishdan oldin keling qisqacha xolesterin haqida gapirib o'taylik demak xolesterin bu tuzilishiga ko'ra lipid molekula hisoblanadi hamda ushbu xolesterindan organizmdagi steroid garmonlar shu jumladan jinsiy garmonlar ham sintez bo'ladi shu bilan birga xolesterinni qonda tashuvchi molekulalar ham bor hamda organizmda to'rt xil molekula xolesterinni tashiydi lekin biz bugun ularning ikkitasi haqida gaplashamiz birinchi xolesterinni tashishda ishtirok etuvchi molekula bu yuqori zichlikdagi lipoproteid hamda ikkinchi molekula bu past zichlikdagi lipoproteiddir bunda yuqori zichlikdagi lipoproteid hamda past zichlikdagi lipoproteid deb nomlanishining asosiy sababi bu ushbu molekulalardagi oqsil hamda yog'ning miqdoriga nisbatan aytiladi ya'ni yuqori zichlikdagi lipoproteidlarda oqsillarning miqdori yuqori va shu sababli ularning zichligi yuqori hamda yog'ning miqdori kam bo'ladi past zichlikdagi lipoproteidlarda esa oqsillar kam yog' esa ko'p bo'ladi agarda organizmda yuqori zichlikdagi lipoproteidlarning miqdori ortadigan bo'lsa bunda insonda ateroskleroz hamda yurak qon tomir kasalliklarining uchrash foizi kamayadi va shu sababli bu lipoproteidlarni yaxshi lipoproteidlar deb nomlashadi aksincha agarda qonda past zichlikdagi lipoproteidlarni miqdori ortadigan bo'lsa bunda ateroskleroz hamda yurak qon tomir kasalliklari ya'ni uh, insult hamda infarkt kasalliklarini uchrash foizi ortganligi tufayli past zichlikdagi lipoproteidlarni yomon lipoproteinlar deb nomlashadi endi estrogenga qaytadigan bo'lsak estrogen qondagi yuqori zichlikdagi lipoproteinlarning miqdorini oshiradi past zichlikdagi lipoproteinlarni miqdorini kamaytiradi va bu juda ajoyib holat hamda klinik ahamiyatga ega chunki ayollarda yosh kattalashgan sari esterogenni ishlab chiqarish kamayadi va shu sababli yosh kattalarda ateroskleroz hamda yurak qon tomir kasalliklarini uchrash foizi ortadi esterogenni noreproduktiv vazifasidan yana biri bu uni suyakning mustahkamligida ishtirok etishidir bizning butun hayotimiz davomida suyak to'qimasida uzluksiz qurilish va parchalanish jarayonlari sodir bo'lib turadi bu osteoblast quruvchi hamda osteoklast parchalovchi hujayralar ta'sirida amalga oshadi ya'ni bizning suyaklar ko'pchilik o'ylagandek konstant tinch holatda bo'lmaydi ya'ni ular butun hayotimiz davomida quriladi hamda parchalanadi estrogen aynan mana shu parchalashda ishtirok etuvchi hujayralarga ta'sir etadi va hoy hoy o'zingni bos deb ularni tormozlab turadi lekin yosh kattalashgan sari estrogenning miqdori kamayganligi tufayli ushbu ayollarning organizmida parchalanish jarayoni kuchayib ketadi va ularning suyagi mort bo'lib qoladi hamda osteoparoz yuzaga keladi shunday qilib bugungi estrogenga bag'ishlangan darsimiz yakunlandi o'ylaymanki mavzu sizga tushunarli bo'ldi